Boshlash degani. Mana siz o'zingizni jamiyatda, o'zimiz davlatda qanday statusdan, qanday mavqedan bo'lishidan qat'iy nazar, Amerikaga kelgandan keyin noldan boshlaysiz. Hamma shunday noldan boshlanadi. Talaba bo'lsangiz ham yo bir ishga kelsangiz ham. Shu narsa qaytadan tarbiyalaydi odamni deyish mumkinda. Shuning uchun man maslahat berardim keladiganlarga. Mana bitta qiziq gap bor. Shuni to'xtalib o'tay. Amerikaga keladigan odam, menga bir do'stim aytgan. U mandan oldin kelib qaytib ketganda, nimaga, working travelga kelib ishlab, keyin qaytgan. Kelgan odam o'zi bilan ikkita g'isht olib kelishi kerak deydida. Nima uchun desa, birinchi kelganida birinchi boshiga uradi o'sha g'isht bilan o'zini boshiga. Nima uchun Amerikaga keldim man, qayerdan ham keldim man deb qo'rquv, o'sha qo'rquvda katta davlat, endi bu yoqda qarindosh urug' yo'q, bir og'ir vaziyatga tushib qolsangiz kimdir yordam beradigan yo'q. O'zbekistonda bo'lsangiz hamma atrofingizda, hech bo'lmasa do'st birodarlaringiz bor, misol uchun kuningiz o'tmay qolmaydida. Bu yoqda hech kim yo'q, o'zingiz uchun o'zingiz harakat qilasiz. O'shaning uchun birinchi g'isht bilan o'zingiz boshingizga urasiz, nima uchun keldim deb. Ikkinchi g'isht ma'lum vaqtdan keyin, kimdadir 1 yil, kimdadir 5 yildan keyin o'zini boshiga urarkan yana nima uchun oldinroq kelmaganman Amerikaga. Bu endi Amerikani imkoniyatlar mamlakati ekanligini tasdiqlaydida. Shuning uchun haqiqatdan shu rost gap, haqiqatdan rost gap. Hammada menimcha bo'lgan, menda ham misol uchun bo'lgan katta davlat vahima bo'ladi. Endi katta shahar, misol uchun umuman boshqa culture, madaniyat, boshqa til, misol doimiy gaplashib yurgan tilni yaxshi bilgan taqdiringizda ham shiva aytganimdek lahja, misol uchun boshida tushunmaysiz. Amerikani o'zini shivasida gapiradi. Ular misol oddiy do'konga kirsangiz ham amerikanisda bo'lsa yoki ko'cha ko'yda bo'lsa gapirganda tez gapiradi hamda o'zini shivasida bir xil so'zlarni ilg'olmay qolasizda. Shtatga qarab. Shunday, shtatga qarab ayniqsa farq qiladi. Keyin shuning uchun men o'zimcha bir xulosaga kelganimki, Amerikaga keladigan odam qancha ertaroq kelsa, qancha yosh kelsa, shuncha yaxshi. Ko'nikishi oson bo'ladi, moslashuv oson bo'ladi. Misol uchun qancha yosh deganda 18 bilan 25 yosh orasi menimcha ideal yoshda. Mana o'qish davriga kelishda. Keyinchalik kelganda bo'ladi, unda ham mana biz ham keyin 20, misol uchun siz, men 30 da kelganman, siz 26 yoshda. O'sha keyinchalik kelish ham yaxshida, moslashasiz, ko'nikasizda, lekin biroz qiyin bo'ladi. Yoshdan kelganingizda noldan boshlanish uchun qancha yosh bo'lsa, xuddi mana yosh bolaga til o'rgatsa, bu yoqda oson o'rganadi. Misol uchun bu yoqda tug'ilgan yoki tug'ilmagan bo'lsa ham farzandlaringiz bilan birga kelsangiz, men oilaviy ko'p kuzatganman. Misol uchun o'sha immigrantlar hayotini, oilaviy ko'chib kelganlar, ota-onasi misol uchun es-hushi joyiga yoshi katta odamlar o'ylab qarasangiz, o'zi ular tezroq o'rganish kerak ekan masalan deb o'ylaysiz, lekin farzandi hali misol uchun 5 yosh, 6 yosh, yo misol 3-sinf deylik, 5-sinf bo'lsa, ular Amerikan talaffuzda gapirishni boshlaydi-da, ancha oldin ota-ona qiynalib nima bilan gapiradi, aksent bilan shunaqa bo'ladi endi. Shunday, o'shaning uchun qancha yosh kelsa, menimcha shuncha yaxshi Amerikaga. Albatta, albatta. Kelmoqchi bo'lganlar, misol uchun o'qishga nimaga hech qachon kech emas, yo mana bu ishimni tugatib olay, mana buni to'xtatib olay, yo o'qishimni bitirib olay emas. Misol uchun niyat bor bo'lsa, misol hozir bakalavr o'qib turgan bo'lsa, bakalavr bitirib ol, magistraturaga yoki abituriyent bo'lib tayyorlanib turgan bo'lsa, misol uchun bakalavrni iloji bo'lsa Amerikada o'qish uchun harakat qilaverish kerak. Endi umuman chet davlatda, misol uchun Amerikaga qiziqish bo'layotgan odamlar uchun endi Amerika degan misol uchun aytyapman. Albatta, chet elda o'qish endi yoshligidan vaqtliroq chiqilsa, albatta yaxshi. Oson. Hamma davlatda ham menimcha shunday. Yaxshi tomoni Amerikani boshqa davlatlarga nisbatan aynan o'sha ishlab o'qish. Chunki bu yoqda har nima odamni moddiy darajadan ahvoli har xil sharoitdan chiqadi. Juda ko'pchilik ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Amerikaga borganlar hammasi boy, puli bor, boshqa bo'lgan yo'q. Juda ko'pchiligimiz qarz bilan kelganmiz. 90% odam bu yoqqa qarz bilan keladi. Oyoqqa turib olib, qarzlarini to'lab, keyin yo'l topib ketib shunaqa qilinadi. Juda kamdan kam odam o'sha biznesmenlar yoki O'zbekistonda yaxshi biznesi borlar Amerikada biznes qilish uchun kelishi mumkin. Lekin juda ham ko'pchilik odam shunaqa oddiy qarz bilan kelib, kamida qisman qarz bilan, kamida qisman albatta qarz bilan shunday. O'sha juda ko'pchilik immigrantlarning bittagi hikoyasi, o'sha boshqa millatlardan eshitamiz, hazil qilib aytishadi. Dadam aytadi, Amerikaga kelganimda cho'ntagimda $3 pulim bor edi yoki $5 pulim bor edi. O'zim $300 bilan kelganman-da. Endi bir oylik arendani puli ham emas. $300 naqd pul. Endi kelganimizdan keyin albatta bu yoqda do'stlar orttirdik, ishladik. Imkoniyatlar ko'pligi uchun haqiqatdan ham shu ishlab o'qishga qiynalmaganman. Chunki ishlasangiz o'qishingizga bemalol to'lay olasiz. Ayniqsa o'sha biz magistraturada o'qiganmiz, haftada 2-3 kun o'qish, qolgan kunlari dam bo'lganligi uchun bemalol ishlab o'qiganmiz. Lekin bu degani bakalavrga qiyin degani emas. Bakalavrda ham o'sha обед gacha o'qisa, обед dan keyin ishlab yoki shunaqa imkoniyatlar bor, ishlab o'qishyapti, o'qishini to'laydi. Xullas, imkoniyatlar cheklanmagan. Bu talabani umumiy Amerika haqidagi taassurotlari, talaba sifatida gaplashib o'tdik. Hali talabalik davridagi qiziq voqealar, boshqalarga keyin to'xtalamiz. Endi hozir Amerikani ikkinchi asosiy muhim mavzulardan biri siyosiy huquqiy nuqtai nazardan Amerikani qanday tasavvur qilgandingiz u va u qanday bo'lib chiqdi? Amerikani mana kinolardan ko'ramiz, bitta holat bo'lsa, voqea deymiz. Endi bizda yuridik tilda bir voqea bo'lsa deydi, ya'ni bir hodisa bo'lgan bo'lsa, o'sha yerga tezkor guruh chiqadida. Endi man prokuratura tizimida ishlaganim uchun o'sha sohadan ko'proq nima qilaman, harakat qilaman. Misol uchun bir voqea bo'lsa O'zbekistonda birinchi o'rinda militsiyaga 102ga xabar tushadi, keyin ichki ishlar xodimlari chiqadi, agar u prokuraturaga tegishli bo'lsa, prokuraturaga aloqaga chiqadi. Prokuraturada doim navbatchi prokuror bo'ladi. Navbatchi prokuror yo tergovchi yoki prokuror yordamchisi voqea joyiga chiqadi. Agar prokuror ishtirok etishi lozim bo'lgan holat bo'lsa, prokuror chiqadi. Xullas, voqea joyiga chiqadi. Bu yerda qanday? Bu yerda ham voqea bo'lsa, 911 hamma biladi, 911ga telefon qilinadi. U hamma xizmatlar bu yoqda, misol bizda 102 alohida, prokuratura 1007 alohida, tez yordam 03 alohida, nima 01 пожарный alohida, 02 endi aytdik, 03 alohida, 04 alohida bo'lsa, bizda Amerikada 911 hamma xizmat o'sha yerda. Sizni misol uchun пожарный bilan ishingiz bo'lsa ham, tez yordam bilan bo'lsa ham 911ga aloqa telefon qilasiz. Ularni o'zi o'sha sizdan xabarni olib yo'naltiradi. Lekin zo'r tomon, man kinolarda ko'rgan edim, voqeaga shu voqeada boshlaganim, voqea bo'lsa, bitta hodisa bo'lsa, o'sha yerda militsiya, ya'ni police deyiladi, politsiya, пожарный, yong'in o't o'chiruvchilar va tez yordam birga boradi. Kinolarda ko'rganmiz shu anaqa sirenalarni qo'shib barobar yuradi. Bu haqiqatdan ham shunaqa ekan. Amerikada haqiqatdan ham shunday. Bitta holat bo'lsa, 911 o'sha telefon qilib voqea joyiga kelish kerak bo'lsa, politsiya, пожарный, tez yordam birga yuradi. Keyin yana bitta qizig'i shu yerda tez yordam bu yoqda alohida institut emas. Bizda tibbiyot birlashmalariga qaraydi. Ya'ni tibbiyot birlashmani xodimlari hisoblanadi. Ichida o'sha hamshira, vrach yuradi, u yerda navbatchi bo'lgan. Bu yerda пожарный ni ichida, ya'ni o't o'chiruvchi nimani ichida tez yordam mashinasi, maxsus tez yordam mashinasi, lekin ustida o'sha qizil пожарный bilan bir xil. Yo shtatlarda farqi bormi? Shtatlarda Yo'q, bizni Chikagoda ham shunaqa edi, agar boshqa shtatlarda. Manimcha, Nyu-Yorkda ham shunday. Endi kinolarda ko'rganmiz, lekin Kaliforniyada shunday. Shu SFFD, ya'ni San Francisco Fire Department. Ya'ni o'sha пожарный, o't o'chirish xizmatini ichida o'sha пожарный ham shunaqa, faqat ambulance deb yozilgan bo'ladi. Maxsus tibbiy nima jihozlangan tibbiyot xodimlari bo'ladi, lekin пожарный mashinasi alohida, ularning mashinasi alohida, lekin tashqi tomonda qizil ikkalasi ham пожарный ni belgilari qo'yilgan, faqat ambulans deb yozilgan bo'ladi. Shu farqi, lekin kelishi juda ham tez. Keyin hayron qoldirgan jihati, mana har bitta chorrahada, manimcha chorrahada ham emas, chorrahadan ham yaqinroqda u. Har nechadir metrda manimcha nima o't o'chirishda nimalari bor. Suvlar. Fire hydrant deydi. Fire hydrant, ha, suv o'chirish nimasi bor. O'sha narsaga e'tibor qilmaganmanda, birinchi marta o'sha yerda mashinani qo'yib parking qilganimda ticket olganman. Ticket, ya'ni jarima olganman. $90 jarima. Keyin kichkina uch oyoqli mashinada yuradi, ГАИ emas, bularda nima deydi? Municipal agency, nimani transport SFMTA. San Francisco Municipal Transport Agency. Xullas, transport agentligiga qaraydigan именно nima parking, ya'ni mashinalarni парковка si o'zbek tilida. Endi парковка, mashinalar turar joyi. Ha, turar joy, shu mashinalarni to'xtashni nazorat qiladigan maxsus nimalar bor, xodimlar, inspektorlar, ular maxsus mashinasi bor. Ular polis emas, ular o'sha ko'chalarni kuzatib yuradida. Mana Kaliforniyada shunday, manimcha boshqa shtatlarda ham shunday. O'sha ular yurib noto'g'ri qo'ygan mashinalarni. Jarima yozib ketadi. U sizni chaqirib o'tirmaydi, siz bilan gaplashmaydi, shunchaki mashinangiz raqamini ko'radi, yonida kichkina uskunasi bor, boyagi printerdek, nimada, planshetda yonida kichkina printeri bor, planshetga yozadi, ma'lumotlar kiritadi, mashinani rangi, misol uchun, Toyota Camry qora, license plate deydi, boyagi mashinani raqamini kiritadi, to'rt eshiklik, shunisini kiritadi, bo'ldi. Keyin nimani rasmga tushiradi, anaqani qo'yadi, noto'g'ri qo'ygan nimasini, nima uchun noto'g'ri, misol uchun, o'sha fayl nimani yoniga qo'yganmi, o't o'chiradigan anaqani, yoki to'xtash mumkin bo'lgan joyga qo'yganmi, yoki anaqalar nogironlar uchun mo'ljallangan joyga to'xtaganmi, ular o'shanisini yozib ticket chiqaradi, shunday derazaga qistiradi, ketdi, o'zini yo'lida davom etib, keyin keyingi qoidabuzarlarni aniqlash uchun davom ettirib ketaveradi. Xuddi shunaqa bo'lib to'xtagandan keyin qarasam, u yoqda o'sha fire hydrant bo'lganda manga shtraf yozgan. Man tushgan edim mashinadan, ketgan edim, keyin shunda qaytib kelishimga ko'rdim, o'zi jarima qistirdida ketib borayotgan ekan. Endi to'xtadimda orqasidan bordim, keyin tushuntirdim. Endi man dedim, qilgani yo'q, ha, nima uchun bu, nima qilishim kerak dedim, endi birinchi marta jarima olishim. Keyin qog'oz, xullas dedi, $90 jarima, san dedi, jarima nimani o't o'chirish anosini oldiga qo'ygansan, bu yoqda mumkin emas dedi.